Xitoy hukumatining xalqaro sahnada siyosiy, iqtisodiy va harbiy sohalarda yangidan bosh ko'tarayotgan dunyoviy kuch sifatida to'nilishiga ergishib, ularning chegara halqagan holda o'z zulmlarini dunyo miqyosida kengaytayotganligi ko'plab ma'lum bo'lishga boshladi. Bu jihatda Xitoy hukumatining diplomatiya vositasi orqali o'zlariga qarshi fikrdagi kishilar yashayotgan davlatning hukumatlarini moddiy manfaatlar bilan qiziqtirish yoki ularga siyosiy jihatda besim qilish orqali shu xil xatarli kishilarni qaytarib elib ketishi bu jihatdagi eng tipik hodisalardan biri bo'lib keldi. Şu qatarda Misrdagi Uyg'ur o'quvchilar va ularning oila tabobatlarining majburiy holda Xitoy hukumatiga qaytarib berilishi buning eng unutilmas misollaridan biri bo'lgan edi. Xitoy hukumati tashkillagan Xinjiang Uyg'ur avtonom rayonlik vakillar umiki nomidagi bir guruh kishilarning 2 noyabrdan boshlab Turkiya Ichki ishlar ministrligi va istixborot organlari bilan rasmiy suhbatga o'tirishi, jumladan mazkur o'mak tarkibida Uyg'ur avtonom rayonlik jamoat xavfsizlik nazoratining yuqori darajalik amaldorlarining bo'lishi tabiiy holda bu vaqtdagi andishlarni kuchaytirdi. Bo'libmi Turkiya bilan Xitoy o'rtasidagi jinoyatchilarni o'tkazib berish kelishimi haqidagi suhbatning vahimasi izchil davom qilayotganda, bundaq bir yangi suhbatning boshlanishi muhojiratdagi, jumladan Turkiyadagi Uyg'ur jamoatini yangi g'amlarga va vahimalarga giriftor qilishga boshladi. Bu ahvollar haqida so'z bo'lganda, Turkiya Hojitepa universitetining o'qituvchisi, strategiya masalalari bo'yicha tanilgan mutaxassis doktor Erkin Akram Turkiyadagi Uyg'urlarning bu yangi taraqqiyotdan andisha qilishining o'rinsiz emasligini eskartib o'tdi. Bence asas var. Çünkü 2015'ten beri Türkiye Xitayga qarta ilk bağlan siyasetin ayeti koyup bulvadı. Ve Xitaydan küçüldüğün bazı menfaatler var. İktisat, ticaret ve şundakla bu teknolojinin ekilişinin meselesi var. Bulup Mamuş İpek Yolu projesinden faydalanıp Türkiye'nin ki iktisadını canlandırışının ki oyu vardı. Hem de Türkiye bunu kütkenken Xitay'nın o kütüşleri vardı. Şununla habersiz bilgen şu cinayetçilerini kaytırıp giriş diyen kilişimge bir imza kısanlardı Türkiye'ye bir isim işletken. Türkiye hazır Türkiye mecliste onu ötkezgini yok. Çünkü cemiyette bir isim var. Şununla bu Türkiye-Xitay münasebetinin yıkılışı bile Uygurların ki endişesi mi normal hem de. Bu da haklı tarafı vardı. 2014'nin ki 11. aydan itibaren Xitay'ın ki istihbarat teşkilatı, CH teşkilatı Türkiye'nin ki muvaffakmışında teşkilatlarla bir kilişim tüzgençi. Bu tüzgen kilişimge binaen Türkiye'de mi ulağa bardığanlar var, ulağda mı Türkiye kilip ketkenler var. Tabii Xitay'ın ki maksatı hem de bir yerdeki Uygurlarına bir taraf kılış hem de. Hem de Türkiye'nin maksatı hem de şu FETÖ'cüler var, PKK'cılar var, şularla küreş kılgan cereyanda Xitay'ın ki bir kollaşını, kolluğa çürüşünün ki koydu hem de. Hem de Türkiye'nin teröristliğine başka bir hukum, Xitay'ın diyen terörist başka bir hukum. Bununla bu 2014'ten beri de bu cidden koyuk bir münasebet buluşuğa koyuk münasebeti boğan takdirdi mi? Bu mühim bir neticede ağınıyor. Ama bunda münasebetler tabii Uygurlarına ensireshga salıdı. Türkiye hükümeti 2009 yılda dünya boyunca tunji qatam 5 iyul Urumchi qirg'inchiligini qirg'inchilik deb atagan hamda Uyg'urlarning qalbiga zo'r malham bergan edi. Ammo keyingi vaqtlarda Turkiya Xitoy munosabatlarining yuksalishi, ikki taraf o'rtasidagi savdo va diplomatik kelishimlarning o'rtaga chiqishi, Turkiyadagi pul paxolligi, ishsizlikning eshib menishi, shundaqla tojisimon virusga qarshi bo'lgan vaksinaning kamchiligi bo'lishiga ergishib, Turkiya hukumatining Uyg'urlar haqidagi maydoni ko'p qatam o'zgargan. Hamda bu vaqtda turli fikrlarning o'rtaga chiqishi sabab bo'lgan edi. Bu vaqtda so'z bo'lganda doktor Erkin Akram davlatning tubki manfaati hammadan a'lo deyiladigan o'rtaq prinsip tufaylidan Uyg'urlarning o'xshamagan darajada qurbonlikqa aylanayotganligini ta'kidlaydi. Hem de devletinki birinci menfaati yani adi menfaati devletinki xavfsizligi ve iktisadının tarakkiyeti. Devlet bununla karaydı. Şununla bu Uygur meselesi devletinki siyasetinki altı planda bulmaydı hem de. Fakat Türkiye'de halkın arasında Uygurlarını kollaydıgan, istaççılık bildirdiğin halklar var. Bu halk hem de saylan vaktida avaz biriş meselesi var. Hükümet hem Xitay'dan faydalı mendeydi hem de bu Türkiye'deki halkınki bu inkasıma
dikkat kılması olmaydı. Şununla bu Türkiye'ninki Xitay siyaseti yoki Uyghur siyaseti birden ta'til müşna qilib mümkün bardı. Aşı iki sebepten tüpeylemdi. 2021 yılı Türkiye bilen Xitay o'rtasida diplomatik aloqa o'rnatilganligiga 50 yil to'shgan bo'lib, Turkiyaning Xitoydagi bosh elchisi Abdulqodir Aminu'nun talisimon virusi amiriyatda Turkiya bilan Xitoyning munosabatini qo'yiqlashtirdi. İki taraf o'rtasidagi aloqa yolg'iz hukumat bilan hukumatning aloqasi emas, aksicha Osiyoning eng sharqiy va eng g'arbidagi qadimiy ikki buyuk madaniyatning o'rtasidagi aloqadir degan edi. 2022 yılı Türkiye Tashqi ishlar ministri Mevlut Çavuşoğlu Xitoy Tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan suhbatlashgandan keyin biz ikki taraf o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlikni qadrlaymiz. Darvaqa biz Uyg'urlar haqidagi qarashlarimizni, umidimizni va andishalarimizni o'ttirga qo'ydik degan. Xitoy bilan bo'lgan iqtisodiy aloqaning Turkiya uchun birinchi o'rinda turadiganligi, yana kelib bu xil hamkorlik tufaylidan Turkiya iqtisodining tadrijiy holda asliga kelishga yuzlanishi, Amerika bilan bo'lgan qarshilikning davom qilishi tufaylidan Turkiya hukumatı hozir Xitoy bilan bo'lgan aloqasini ancha pardozlabma ketmas bo'layotganligi ma'lum. Germaniyadagi Mercator Xitoy markazi yaqinda e'lon qilgan dokladda ko'rsatilishicha, Turkiya lirasining qiymati tarixdagi eng tuvan saviyaga tushib qolishi mohiyatda eksportga va sayohatchilikka ilhom berib, iqtisodning asliga kelishi uchun ijobiy rollarni o'ynagan. Yana kelib Erdo'g'an hukumatining xalqaro pul muomala fondidan qarz olishni rad qilishi, Turkiyaning Yevropa ittifoqi va Amerika bilan bo'lgan aloqasining yiriklashib menishi ularni tabiiy yo'sinda Xitoy tarafga siljishga undagan. Texmi muhimi Turkiyaning Uyg'ur kartini o'yinishi bilan Xitoyning kortlar kartini o'yinishi tufaylidan Turkiya hukumatı Xitoy bilan bo'lgan suhbatda iqtisodiy masalalarni so'zlashish, siyosiy masalalarni suhbatga aralashtirmaslikda yangi bir prinsipni tuzib chiqqan. Xitoy hukumati Turkiyaning navbatdagi bir balvoq bir yo'l qurilishini amalga oshirishda muhim strategik roli va o'tkinchi balvoq bo'lish funksiyasi borligini tunib yetkazishga Turkiya bilan bo'lgan aloqasini kuchaytirishga kuch chiqarib kelgan. Bu vaqtda so'z bo'lganda doktor Erkin Akaram navbatdagi xalqaro munosabatlarda bu xil manfaatlar to'g'rining har qachon muhim rol o'ynaydiganligini tilga oldi. Bugünkü dünyanınki devletler arasındaki münasebetler dünyanın tüzümü hazır degandek şu ulus devlet yani nation state degen devletninki alaytligi bu. Çünkü devletin menfaati hemmenimizden a'la deydi. Misalga Amerika Xitoy münasebeti aşındak şirik bo'lgan taqdirdimi iqtisodiy ticari jihatda yana yukselib ketbardi. San sıfırla o'sib ketbardi. Bu Germaniya uchun shunda, Fransiya uchun shunda. Ama yana bir jihatdan Uyg'urlarni qo'llaydigan ba'zi siyosatlarni o'ttirib qo'yyapti. Shunga bu bugünkü jahon mashina bir jahon. Hamda devlet tarafdan o'ylasak, uningki haqli taraf bor. Ama halk tarafdan o'ylasak, o haksızlık. Bu bir ziddiyet. Bu ziddiyetinin arasında bir tamponlukla elip yiriş hem de o devletini başkuruvatkan adamlarınki akıllığı bağlı. Yani akıl parasetke bağlı. Uyghur diyarındaki qirg'inchilik va zulm tashqi dunyoga ko'plab ma'lum bo'lgandan keyin Uyg'urlar izchil turda qarindosh, dindosh degandek tasvirlari bilan tasvirlab kelayotgan Turkiya bo'lsin yoki islom dunyosi bo'lsin, bu masalalarda Uyg'urlar kutgandek himoyagarlik yoki orqtarak bo'lish rolini o'ynayolmagan. Buning bilan xalq orasida bu xildagi reallikqa qarata turli salbiy fikrlar o'tirg'a chiqqan. Bu to'g'risida so'z bo'lganda doktor Erkin Akaram hukumatlarning Xitoy bilan bo'lgan aloqasi hamda shu davlatlardagi fuqarolarning Uyg'urlar haqidagi hissdoshligi o'rtasida muayyan farqning borligini eskartib o'tdi. Bütün şu Müslüman devletler hemisi ulus devlet. Yani şunaşka adakıman degan kayda yani devletin menfaati hemiden üstün oludu. Ondakta Müslüman devletler bunda bir ahvalda ümmetçilik yani Müslümancılık deganni birinci planga koymaydı. Bundan başka mavu Xitoy bilan bo'lgan menfaatdan başka mavu G'arb bilan münasebetleri hemisi yirik şu Müslüman devletlerinin. G'arb devletninki bisimiga qarta Xitoydagi bir devletni aqlga ilish yoki yeniga ilishning siyosetini ijro qilyapti. Yani bu yerda dinning xatosi emas, Müslümanın hatası. Şununla Müslümanın kılgan hatasından tüpeyli dinini red kılverse onu doğru bulmaydı. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy hukumatining bu qatimqi vakillar o'miki Turkiya hukumati bilan suhbatlashgandan keyin Istanbuldagi Sharqiy Turkiston Ma'rif jamiyatining raisi Hidoyat O'g'uzxon ijtimoiy tarmoqlarda uchur yo'llab o'zlarining Turkiya ichki ishlar ministrligiga bu vaqtdagi andishalarini bildirganligini, ichki ishlar ministri Sulaymon Soylu apandining Xitoy vakillariga uyg'un bir shaklda javob berilganligi, Uyg'urlar va boshqa tashkilotlarning Turkiya hukumatiga omonat ishkanligini uqtirganligini e'lon qildi.